Muhtaram Qurolli Kuchlar Oliy bosh qo'mondoni Faxriy qorovul va shaxsiy tarkib 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan toplandi. Xotira va qadrlash kuni bilan g'alabani 81 yillik bayrami bilan tabriklayman. Bugungi shonli sanani biz doimo cheksiz quvonch va cheksiz iztirob bilan nishonlaymiz. Vatan ozodligi uchun hozirgi tinch omon kunlar uchun jang maydonlarida halok bo'lgan ota-bobolarimizni, front ortidagi fidokorona mehnat qilgan yurtdoshlarimizning muqaddas xotirasini yod etib, hurmat bajo keltiramiz. Assalomu alaykum Hasanboy. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Nafaqat sizdan duo olaman deb hamma niyatli yuradi. Bugun oramizda sog'-salomat, duogo'y bo'lib yurgan urush va mehnat frontining barcha jangchilariga yuksak mehr va hurmatimizni izhor etib, chin yurakdan tashakkur aytamiz. Ko'p millatli butun xalqimizni xotira va qadrlash kuni bilan samimiy muborakbod etaman.